xabaringiz bor <laughs> so'nggi vaqtlarda internet orqali pul tikib o'ynaladigan o'yinlar va ularga mukasidan ketib bor pulini yutqazib qo'ygan odamlar haqida ko'p va xo'p eshityapmiz va wa bevosita bularga guvoh ham bo'lyapmiz albatta bu kabi holatlarda ishtirokchilar ongli ravishda shu ishlarga aralashib qolayotganligi yanada achinarli farg'ona viloyati zaxiralari kolleji bosh hisobchisi to'rt butun o'ndan uch milliard so'mni qimorga tikib yuborgan degan xabarlar tarqaldi xo'sh bu qanchalik haqiqatga yaqin farg'onalik muxbirimiz viloyat prokuraturasida bo'ldi va wa voqea tafsilotlarini o'rgandi totalizator qumor o'yinlari internet sahifalariga ushbu ma'lumotni kiritishingiz bilan qaysidir tadbirkor katta miqdordagi pulini bunda yutqazgani kimdir qarzga botgani yana kimdir o'z joniga aynan mana shu o'yinlarda yutqazib qasd qilganligi borasidagi ma'lumotlarga ko'zingiz tushadi uning navbatdagi qurboni sifatida aytilayotgan farg'ona viloyati olimpiya zaxiralari kolleji bosh hisobchisi 2019-2021 yillar davomida o'ziga asossiz ravishda jami 4 milliard so'm ish haqqi va ustama yozib bu Bo haqda bosh prokuratura xabar bermoqda ma'lumotlarga ko'ra u kollej o'quvchilari nomiga bank plastik kartalari ochib ularga 310 million so'm byudjet mablag'larini ularning o'ziga sezdirmay o'tkazib olgan bosh hisobchi talon taroj qilgan jami to'rtu o'nda uch milliard so'm mablag'larni internet tarmog'i orqali qimor o'yinlariga tikib sarf qilganligi aniqlanganligi aytilmoqda farg'ona